Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar. Yoshlar telekanalida barakasini bersin ko'rsatuv va ko'rsatuvimizning ilk soni mehmoni xonanda Savdorbek Murodov. Biz hozir Anqara Kebab kafesida ko'rsatuvimizning bugungi mehmonini kutyapmiz. Ko'rsatuvimiz homiylari Hilol kalbasa va go'sht mahsulotlari hamda Musa savdo belgisi. Bizni kuzating, ko'rsatuvimiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Mehmonimiz uchun kutilmagan shartlarni tayyorlab qo'yganmiz. Bizni ko'rib boring. Valayizlar, mehmonimiz yetib keldilar. Xonanda Savdorbek Murodov. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, Savdorbek. Xursand bo'ldik taklifimizga yo'limasdan kelganingiz uchun. Sizga ham rahmat taklif uchun. Marhamat. Rahmat. Choydan oling. Xush ko'rdik yana bir karra. Ko'rsatuvimizni shartlari bor, o'ziga yarasha. Mana bu qutilar bejiz turgani yo'q. Menga faqat ovqat qilib berasiz. Bu paketcha bo'lgan shartlari bor, barakasini bersin ko'rsatuvini. O'ziga xos bo'lgan shartlari bor. Bu qutilarning soni 3 ta va qutilarning har birida ma'lum miqdordagi pul berkitilgan. Hozir biz qanaqa taom tayyorlaymiz? Mana shuni bilib olsin. Sizni qo'lingizdan bugun qanaqa taom yeymiz va muxlislarimizga Savdorbek Murodovning oshpazlik mahoratlari qay darajada ko'rishimiz mumkin bo'ladi? Nima taom tayyorlaymiz? Behi cho'pida qozon kabob desak, Behi cho'pida qozon kabob bugun Savdorbek Murodov tomonidan tayyorlanadi va ungacha bo'lgan shartlarimizni endi tushuntirib o'tsak bo'ladi. Uchta quti, bularni bittasida 35 ming so'm, bittasida 55 ming so'm, bittasida 75 ming so'm bor. Endi omadingiz, Savdorbek, qaysi birini tanlasangiz, ana o'sha pul miqdoriga bozor qilishimiz kerak bo'ladi. Masalan, 35 ming emas, 75 ming bo'lsa, har holda sal ko'proq go'sht olish mumkindir. Hurmatli tomoshabinlar, hozir Savdorbek Murodov qutilardan birini tanlaydilar va ular uchun ajratilgan pul miqdori mana shu qutini ichida bo'ladi. Qolganlarni keyin ko'ramiz. Markaz o'rtada. Nazarda bo'lib yuraylik deb mana o'rtadagisini tanladik. Qancha tushdi? Juda kam ko'rinyapti-da. Yo'q. Ha? Omadlari bor ekan nazarimizda. Endi nima qilamiz, Savdorbek? Savdorbek. Endi omadingiz ham shunda-da. Ko'rsatamiz. Tomoshabinlarimizga demak aytganimizdek 55 ming so'm 55 ming so'm ikkinchi qutimizda edi va uchinchi qutimizda biz aldamadik. Agar tanlaganingizda mana 75 ming so'm o'zim tomonga qo'yib qo'ygan ekansiz-ku. Yaqinroq bo'lsin. Olson bo'lsin. Yaqinroq bo'lsin, balki qo'lingiz yetgan shu yaqinroq tanlasangiz. Mayli, hech qisi yo'q. Barakasini bersin, Savdorbek. Asosiysi barakasini bersin. 35 ming so'mga ana endi nomi qanaqa edi? Bex cho'pda qozon kabob tayyorlanadi 35 ming so'mga. O'shamanmi? Yo'q, o'zingizni yoningizdan hech qanaqa miqdordagi 1000 so'm ham 500 so'm ham pul qo'shmaysiz. Mana shunga faqat bittagina imtiyoz bor. Ko'rsatuvimiz homiylar tomonidan ularni mahsuloti bor. Bittagina mahsulot va mana shu mahsulotni siz savdo qilayotganingizda qaysi bir joyida qiynalib qolsangiz, ayra boshlash shu mahsulotni qo'ndirib savdo qilishingiz mumkin. Mana shu imtiyoz qaysi mahsulotga foydalanish bu sizni ixtiyoringizda. Savdorbek, endi pulni tanlab oldik, imtiyozni aytib o'tdim. Bu pul bilan qayerdan savdo qilamiz? Supermarketga boramizmi yoki mahalladagi do'konlargami, qaysi biridan olamiz? Bozor, onang bozorgan gap bor. Endi pulga bozorda savdolashsa bo'ladi, supermarketga kirib qanaqa savdolashsa. Endi sizni savdo qilish mahoratingizga bog'liq bu yo'g'i. Asosiysi barakasini bersin, Savdorbek. Demak, ko'rishamizmi? Bozorga. Azizlar, bizni kuzatib boring, qayerdan, qaysi bozordan, qanday qilib savdo qilishimizni tezda barakasini bersin deb ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Yoshlar telekanalida barakasini bersin ko'rsatuvi. Hozir Savdorbek bilan taom tayyorlashimiz kerak. Sizning yordamingiz kerakligi bizga. Yo, bo'ldi, bo'ldi, qilib beramiz. 25 ming ajratdim. Men tanlagan qutida 35 ming chiqdi. Qozonga men shaxsiy qilib berishim kerak. Lahm joyi kerak. Kamida yarim kilo bo'lishi kerak. Yarim kilo bo'lishi. O'zi nechta pul go'shti narxi? O'zi 70 ming. Qanaqa go'sht bera olasiz sizga? Bir joydan qilib berasiz. Suyisiz bo'lishi kerak. Yarim kilo lahm go'sht bo'ladi, sizga suyisiz go'sht bo'ladi. Qarang, aytgancha kabob bo'lgandan keyin yog'i ham bo'lishi kerak. Dumba olamizmi unga yoki? Sizlarning lahmni yog'i o'zi yetar siz cho'pchashligingizga. Ikkalasi ham qo'yingchi. Qalqam yarim kilo bo'ldi. Ya'ni 4500 gramlik yog'idan tashlab olamiz. Yog'
Asosiy joyga keldik endi. Sumbaga to'g'rilab beramiz, chiroyli qilib beramiz. Qanaq qancha chiqdi o'zi? 35700 so'mlik bo'ldi. Ana endi. 23000 bersam rozi bo'lasizmi? 35000 berib qoling, mana hammasiga. Buni marinovka qilishim kerak, pomidor kerak, menga tezda 35000. Ho, ana. Hali ancha xarajatimiz bor. Keling aka, kelishtirib, chiroyli qilib. Endi sizga go'shti siylab chiroyli qilib bersam bo'ldi. Zaqla. Aytdingizmi, rozimisiz? Chiroyli bo'lib kelishtirib beraman bu shuni. Yaxshi narsa bo'lishimiz bor. Yurtimizda boylar ko'paydi. Yengizlarmi? Yengiz. O'sha yengizni ayting. Bo'ldi. Yurtimizda boylar ko'paysin. Hey! Saxovatli qo'llar ko'paysin. Yaxshilarni yaxshiligiga havasli boqar ko'zlar ko'paysin. Chorsuda ham boylar ko'paysin. Saxovatli qo'llar ko'paysin. Yaxshilarni yaxshiligiga qassobakalarga havas bilan boqadigan ko'zlar ko'paysin. Endi bo'ladi, mana shu yetadimi, sizga chiroyli bo'ldi, o'zi oshlab ketdi, o'zi anaqaysan. Nima deysiz? Siz hozirdan 6 kishining o'shi bo'ldi. Ana, Sardor aka kelishing. Tamam. Ana, go'sh bo'ldi. Aka, bir qarang. Xabar bo'ldi. Shunga hozir qozonda, cho'pda kabob pishish kerak. Ma'lum, menga hozir bilasiz nima berish kerak? Pomidor, bodring, bitta-bitta oladi. Bitta-bitta olsa yetadi. Yetadimi? Bering. Qanday yordam bo'ladi? Endi hozir buni g'irlab ko'rish, marimcha. Ko'ring, ko'ring. Zirayu, eng zo'ri. Mana. Bo'laveradi. Yani sirayu sizlarga so'zi bo'ldi. Mana, rahmat. Barakasini bersin. Barakasini. Zamorchim kerak. Qo'shnikidan olov so'rab yurmaymiz u. Bitta ovqat yetadi, tutib bering. Jon sog' bering. Unga ham 2-3 kunga olishim kerakmi? Hozir hammasini shu yerda olib kelsak-a? Tuzdiri, go'sht mashdan bo'ldi mana. To'g'ri. Qanaqa joyga kelib qoldi. Yashang. Yashang. Rozi bo'ling. Jahongir aka, buni bugun kechpayt mus homiyimizdan imtiyozdan foydalanyaptilar. Sardorbek Bekmurodov va go'shtni, zirani, tuzni mana shu imtiyozlar, mahorat, savdo qilish mahoratini evaziga mana bu sizniki imtiyozdan foydalandingiz. Aka, rahmat sizga. Suvni qaynatib, oilaviy mazza qilib. Bugun suyuqini qilib. Rozimisiz? Roziman. O'sha yerda ishlaymiz. Rahmat. Jo'ngir aka, salomat bo'ling, savdoyingizni bersin. Rahmat. Ketdik. Assalomu alaykum. Qorbek, charchamayapsizlarmi? Yoshlar telekanalida barakasini bersin ko'rsatuvi. Sardor Bekmurodov bilan bugun bozorda qilib va chiroyli ovqat qilib beramiz deb ko'rsatuvimizda faqat ozgina muammolar bor. O'zgarib qoldingiz-a? Katta muammo menga yuklab qo'ydi bular. Nega? 35 ming pulga, men bularga 25 mingga go'sht oldim. Xullas, 10 ming so'm pulim bor. Pomidor olishim kerak, bodring olishim kerak, non olishim kerak va zelina, ko'kat va bitta sarimsoq. Ko'katlar bor ekan. Bitta-bitta olaylik bo'ladi. Bo'ldi, mana. Mana, burus chi. Qarang, chiroyli. Chiroyli chiqadi. Marti sizdan ne tanladingiz? Men sizdan ne ovqat tanladim? Bitta chisim beraman. Bitta don. Bittasidan bo'ladi. Ha, ikkita bo'la qolsa endi. Bo'lish. Pulimiz kammiz? Qo'y, bir gap bo'ladi. Bitta-bitta oldingiz. Ko'p olmadingiz, mana yana bitta oldingiz. Yana nimalar kerak? O'zingizga. Balg'arlar-chi. Juda omadli ekan. Bitta-bitta beriyam, ukagina. Mana. Yarim dollar ham bering. Nechta? Ikkita bo'lak qasin. Qani. Qo'li ochiq inson ekan. Aytgan, osh bo'lsin. Lekin bo'lish kerak emas. Bo'lishga shu boylar ko'paysin degan shularni itvaring bo'ladi. Mana. Mana ukam. Bo'lishga omon bo'lsin. Pul kerak emasmi? Yo'q, pul kerak emas. Mayli, osh bo'lsin ukam. Ana, miskin. Yoqutxon. Yoqutxon ona. Yoqutxon onaday boylar ko'paysin. Hey! Saxovatli qo'llar ko'paysin. Yaxshilarni yaxshiligiga havasli boqar ko'zlar ko'paysin. Jonon bo'laman deb hammani kuydirasanmi? Kuygan bu faqirlarni yana yondirasanmi? Rahmat. Rahmat o'zingizga. Rahmat. Yoqqan opa. Salomat bo'ling. Endi bilib bo'ladim, hozir ko'p narsa oladigan o'xshaysiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yoshlar telekanali barakasini bersin ko'rsatuvi. Sardor Bekmurodov bilan mana bir shirin bir ovqat qilamiz yurib biz. Bular sal menga qiyinroq bo'lgan sharti bor, pulim kam. O'sha pulga men ovqatni berishim kerak, xullas. Hozir 10 ming pulimiz qolgan. Go'sht oldik, 35 ming pul berdi bular. Bir dona piyoz kerak sizga faqat.
Kilo 2 yarım mı? Ha, koyayım içe. Hasan biterken eşize. Sizden kança? Kumlunuz için çıkanı veriyorum. Kança yedin de. İyisin burada. İyisin. Kumlun için. Şimdi o kadar. Hala bizim ayda bir kere buladı. Kereye buladı. Hala olası genersemiz bu ara. Aynen. Rahmat. Rahmat. Salamat bulayın. Sağ olayız birisi. Sağ olayın. Rahmat. Sağ olayın. Pomidor alış kere, pomidor yan harkılı bulayın. Kızılı, püştüsü. Rozbit nola. Ya selamun aleyküm. Hormeyle. Orzu var, oltarada ki, hepsi zor bu adaya. Oltarada? Oh, oh. Başını biz numaraya faydalanıyoruz. Göğüs arası ki, sıkket ortamız. Doğru, bu yüzden kesinlikle. Bu tur 5 tane yeter, çokmaz. Doğru, bu yüzden kesinlikle. Neç bu? 7-5'in 1 kilo. Yani 3 kilo koyarın, yavrum kilitemiz. 150 bu oldu. Hop. Ben sana bunda başa varayımız, yarım kilo bu oldu. Şimdi 2 tane badri gidiyor. Oğlum, badri de koyalım. Narkı boş kaçıyor. Arka başkası da bu 13 binler bunu bir kilosu. Aynasınlar ya kursatıldan, ben pomidorunu arkada veremem. Ye, ben orası mı kursatıldan bu ise? Kursatıldan bu ise bir de yakış koşup bizi şundan anlayalım buramız. Ye? Ya ne işgül buldunuz aslı? Hazır, anasını bir kılın arkada veriyordur. Ye, arzu keleştirip, keleştirilgenler. Neyse, 10 bin sonu mesela, buradan alış geldiği için 7 bin sonu veriyordu. Aynen. Bu adı 13 bin. Bunu 7 binden kuru verdim, 5 yarım bin oluyordu. Aynasını bir de yakış koşup ayıp veriyordu, şu kadar kakalar. Ye, anı, belki... Muamileler yaptıyken sonra bir ayet veremez. Sayaman artinden ergeçken yastığınan külleri dertleşken Sayaman artinden ergeçken yastığınan külleri dertleşken Yamanlan min uşa yamanlan unutma asanlar sizlerini Pomidor badriyi de bana kadar kakalama sizlerine Badriyi, pomidor sizlerine bana kadar kakalama sizlerine Aga rahmat. Rahmat sizga. Omillar uchun, hurmat, hurmat uchun katta rahmat. Lekin mayli, siz rozisiz, lekin taroz haqqiga masroq qo'yasiz. Bunda barakasini bersin. Sog' bo'linglar, rozi bo'linglar taroz haqqiga. Kel bo'linglar, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Suvingizni barakasini bersin. Rahmat. Rahmat. Ey qo'y. 8 ming dollarlik. Yetadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Savdoga baraka. Yoshlar telekanalida barakasini bersin ko'rsatuvi. Sardor Bevik Murodov bilan xudo xolasi bir chiroyli ovqatni qilib. Nonlar nech pul? 5 ming. 5 ming ekan. Sardor Bey, unda kichikroqini olamiz unda. Yana ham kichkinasi bor ekan. 5 ming kichkinasi beramiz. Bu mana shu sariyog'i. Sariyog'i, Tuyasi bittasi shu. Yanagi endi ijodiy jamoa bor. Har birimizga. Barakasini bersin mayda. Ha, yetadi mana ikkita bizga. Kattasi ham, kichigi ham. Bering shuni. Bo'ladimi? 5 ming beraman. Lekin qattiq bo'lmaydi, shu ilojim yo'q, mana majburmanda. Bajarishim kerak. Katta rahmat. Barakasini bersin. Rahmat. Sog'dilarni bersin, rahmat. Mana bozor bo'ldi. Endi uyingizga boramiz, lekin boshlabi. Ha, buni ovqatni tayyorlashimizga. Yo, azamat, men yaqinda uyni yangilaganman. Oshxona mebellariga buyurtma berganmiz. Ha, demak, ta'mirlash jarayonida. Oshxonamiz tayyor emas. Xo'p. Unda yaxshi do'stimning choyxonasi bor. Shu yerga borib tayyorlaymiz. Ketdik unda. Boshlaymiz. Mana bozorga qilib oldik, Sardorbek. Boshlasak bo'ladi. Hozir mana Meros choyxonasiga yetib keldik. Bexchokdagi Qozon kabob, bexchuk. Izoh berib ketaylik, bekorga bexchuk emas. Boshqa mevan shoqlari shu go'shtga achchiq ta'm berar ekan. Ammo bexida shu narsa yo'q ekan. Nimadan boshlaymiz endi? Xo'p, birinchi o'rinda go'sht to'g'raymiz. Men go'shtni o'zim mayda deyman. Siz menga piyozni va sarimsoq piyozni tozalab berasiz. Boshlaymiz. Ish qilish bilan birga suhbatimizni ham olib boramiz. Sardor Bey, mana hozir bozor qilish jarayonida ko'rdik, muxlislaringiz bor. Yaxshi ko'rib, ishchi, go'shtda emas. San'atkor uchun bu eng katta
baxtlardan biri desak, albatta, hech xato bo'lmaydi. San'atga o'zi qadam qo'ygansiz ko'p bo'lmadi, 10 yil bo'ldi. 10 yil bo'ldi. 10 yil ichida muxlislar bor. 2011-yilda ilk o'zimiz muallifga qo'shamizni taqdim etganmiz. Demak, 10 yildan beri. Shu bilan birga odamlar baribir san'atkorni tanib, bilishi uchun ayniqsa xonandalarni, ularning qo'shiqlari, bugungi kunda kliplari asosan yordam beradi desak ham xato bo'lmaydi. Kliplarni ham har bir qo'shiq olinmagan bilishimcha kliplaringiz hozircha sanoqli, to'g'rimi? Sanoqli. 10 ga yaqin kliplar bor. Bor. Endi mana shu ijro etilgan qo'shiqlarning ichida asosan ko'ramiz, hammasi sho'x qo'shiqlar. Orasida aytganingizdan afsuslanganingiz deymizmi yoki mana shu qo'shiqni aytmasam bo'lar ekan degan bir joylar bo'lganmi? Endi degan qo'shiqni eshitganmiz. Endi. Dilamdan uchib yuradi. Olov o'tinni setirli shamchiroq degan bir multfilm bo'lardi. Shu jonlantirilgan klipda. Nafaqat shu qo'shiq. U darajada kutgan natijamizni bermagan desam bo'ladi. Aytmasangiz yaxshi bo'lardi, shunaqami? Aytmasam ham bo'lar ekan, hozir o'zingizni savoldan kelib chiqib shuni o'ylab qoldim. Aytmasam ham bo'ladi, bo'lar edi degan fikrga kelib qoldim. Endi Sardor bey, bu xohlaymizmi yo'qmi, zamon bilan ham nafas deganlaridek, ijtimoiy tarmoqlarda san'atkorlarimiz faol hozir o'zlarining sahifalarini, rasmiy sahifalarini yuritishadi. Sizda ham Instagramda, YouTube'da kliplaringiz aylanadi. Muxlislar tomonidan, kuzatuvchilar tomonidan fikrlar bildiriladi, izohlar qoldiriladi. Mana shu izohlarning orasida asosan bugungi kunda ko'ramiz, baribir tanqidiy munosabat bildiradiganlar yoki salbiy fikr bildiradiganlar, negativchilar. Negativchilar. Juda ham ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ko'p kuzatamiz. Sizda ham bor shunaqa tanqidiy fikrlarni sizning ko'yingizga tegadigan yoki ranjitadigan fikrlar bo'lganmi? Umuman ijtimoiy tarmoqlarda emas, umuman hayotingizda qanaqa fikrlar sizning? Hozirgi kunda shunaqa deydi, negativ fikrlarga agar asarni chidamasa, hozirgi kunda san'atkorlar bu ijod qilmaslik kerak bo'ldi. Chunki hozir aytganingizdek, YouTube tarmog'i ham rivojlangan, ijtimoiy tarmoq rivojlangan, unga kirib o'zini, har bir inson o'zini fikri bor, hammaga birdek yoqish qiyin. Shuning uchun menda eng ko'p negativ fikr bo'lgan qo'shig'im Obbo. Obbo, shu qo'shiqam bo'ldi. Juda ham ko'p negativ fikr kelgan, lekin mani eng ko'p xalqqa tanitgan qo'shig'im shu. Qayerga borsam, Obbo degan so'zlar quloqimga. Yo'q, nega endi mana bozor qilganda ko'rdik, boylar ko'paysin-a? Ha, boylar ko'paysin-a? Chunki kliplar ro'z ko'radigan bo'lsak, o'zi umuman kimdir kim bilan urushgan yoki kimdir tashlab ketgan yoki xiyonat mavzusi yoki boshqa do'stlar bir-birini sotgan, asosan salbiy holatlar ko'rsatiladi, lekin ko'ramiz, boylar ko'paysin-da yaxshi insonlar bor. Hammasi yomon emas, yaxshi insonlar bor degan ma'no. Maqsad shunaqa bo'lganda o'zi. Aslida maqsadim shunaqa bo'lganda, yaxshi niyatli shu ota-onamizdan kelgan duolardan bir tashkil topgan qo'shiq olsam, bola bo'lganda. Shuning uchun aytganingizdek, bozorda ham ko'pchilik qo'shiqni ham so'raganlar bo'ldi. Shu ish qilib xalqimizga manzur bo'lgan qo'shiqlardan biri boylar ko'paysin. Ko'rsatyapsiz. Haqiqatdan juda ham yaxshi ko'rdim. Tinglashyapti, eshityapti. Klip ham juda chiroyli chiqqan. Bunaqa kliplar ko'p bo'lsin deymiz, va qo'shiqlaringiz ko'p bo'lsin deymiz. Va yana bir narsani e'tiborga olish kerak, ya'ni endi san'at sohasida bir narsa bor. Baribir san'atni nonini yeyish uchun temirdan tish bo'lish kerak deyishgan. Bu o'ziga yarasha baribir fidoyilikni talab qiladi san'at. Shu bilan birgalikda san'at qurbonsiz bo'lmaydi degan gaplar ham bor. Sizda-chi, sizni san'atingizda qanaqa qurbonlik, san'at yo'lida qanaqa qurbonlik bo'lgan? Qurbonlik bo'lgan. Siz ko'rsatuv bo'yicha savol bermaysizda, qo'y so'ymaymanmi? Men go'shtni bos qilib, men yarim kilo go'sht ko'tarilmasdik. Qo'y so'yardim. Yo, go'sht juda yaxshi bo'ldi. Yo, chiroyli. Masalan, albatta qurbonlik qilganmiz. Nimani? Qo'yni. Har bitta ijod mahsulimizni tayyorlashdan oldin duo bilan boshlagan yaxshilar. Qurbonlik qilib turamiz. Ko'rsatib. Shuning uchun ham mana shuning uchun har bitta mana qo'shiqga o'zi yarasha muxlislari bor, qo'shiqlaringiz so'rashyapti, eshityapti, umumolganda mana viloyatlarda ko'p to'ylarga boriladi, xizmatlari bo'linadi. O'zi ko'rsak, o'sha to'ylarda ko'pincha har xil odamlar bo'ladi.
Kırlıydılar, kere yapışırdılar, bulandılar. Qayta-qayta kelayotgan odamlar bo'lganda 2-3 marta shunaqa holat bo'lgan. Asosan qo'shib so'rashadi. Mikrofonda ha butun to'yxona e'tibor bizda bo'lgan. Nima xohlaysiz mendan aka degan. Iloji yo'q-da, u qo'ymayapti, tashlayotgan ham qo'ymayapti. Umuman tinchlik bermaydigan odamlar bor-da. Endi nima deydi, ichkilik bo'lgan. Ertaga ma'lumotda ham. Ertaga eson bo'lgan darajada bu odam o'zi aslida. Shunaqa keyin o'zlari to'y deganlari mas'ullar sekinroq chiqib va to'y chiroyli davom etdi. Ko'rsatib, davom ettiramiz endi, demak, mana bo'ldi. Piyoz, samsoq piyoz arqildi. Nima qilyapti? Mana shu kichkinasidan, ha, qoyachimizning kichkinasidan mana shu ulkissangiz ham mayli. Chunki marinovka qilishimizga juda mayda holatda bo'lish kerak. Demak, azizlar, qozonda pishirilgan kabob, bex cho'pida terilgan qozon kabobni tayyorlash jarayonlarida davom etamiz. Ha. Ha.
hol tarif söz olmuş, stil olmuş. Judeyem mazari, judeyem. Yok mu bir tarif? Afiyet olsun. Yo, Aziz abi, yine bir cüvayı var. Bana şu kosadaki burası, şurada başlayacak. Hakikaten Aziz'den mazakalı tanım okuladırken, şu bir hamburger işte, vitaminler gibi boy, kestirman oldu. Yani, İnsanlık kuvvet hoş geldi, keyfiyet kurtarırdı bu sırada. Bir açtığım keyfiyetten kurtarırdı ki sıra boyları. Kuvvet yüzü aşırı uçuyor. Tamam, geliyor. Değerli zor. Sağ olun, hoş bulduk. Hadi kursatığımız değerli uz nakoyası yetiş arafası da. Biz hem kuru kurulan kemikimiz, abiler tamamen siz getirgen soğuklarımız var. Hilal, kelbese ve göğüşt mahsulatları. Ve şu bilen bir gelikte Musa Sado bilgisinden. Soğuklarımı kabul kılıp olasız. Benim öyleşimce, uyduğuyla cüdeyen kursan buluşaydı. Maza kalıp kelbese, göğüşt mahsulatlarını istedim okuyasız. Üç gün okutmamız egen. Bana şu soğuklarımı kabul kılıp olasız. Tasvip için teşekkürümüzü ispat ediyoruz. Hani indi kursatığımızda birinci sonu. Hakkolda uzgarışı bir mahsuliyatı, uzgarışı bir şu yaş kademler bulsun. Sizden boşladık kursatığını. Kursatığı hakkında sizde harika fikirler, tasarruatlar kandırın. Bana şu hakkında ya. Muhtemelimiz gibi miyim? Çok kısa. Avalo taklitikim rahman. Barakasını verebilirsin. Omad direyman. Kursatık yok görürlerge. Ve taklitikim yana bir bu rahmat et ama. Omad direyimiz. Rahman. Kattı rahmat sizgiyem. Ve elbette şirin doğum için, teşrif için, alakalı bir nedarçılığımızda bildirelimiz. Bizim kursatımız sizden kursatığımızda ilk sonunu boşluğumuzda. Ve elbette teşrif inginizde bana şöyle şirin doğumlar için yana bir kere icadi cemağımızda bir nedarçılığımızda ispar etmemiz. Ve yana bir neyse. Azizler, kursatuvimizda bugungi sonni tasvirga olishda hamkorlik qilgan Ankara Kebab kafesiga hamda Meros shoyxonasiga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Bizni kuzatib boring va biz yana barakasini bersin kursatuv bilan sizning xonadoningiz mehmoni bo'lamiz. Yana ijodkorlarimiz bilan, el suygan san'atkorlar bilan mana shunday chiroyli bir taomlarni tayyorlash bizga nasib bo'lsin deymiz va siz bilan keyingi didor qadar xayrlashamiz. Kursatuvimiz haqida fikr, mulohazalar bo'lsa, takliflar bo'lsa, bemalol ekraningizda pastki qismida sizga ko'rinayotgan Instagramdagi manzillarga murojaat qilishingiz yoki yozib yuborishingiz mumkin. Biz albatta ular bilan tanishib chiqamiz va albatta ularni inobatga olamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Keyingi didor qadar omon bo'ling.